Vau, san zo'r narsalar oldingmi, Senur? Voy, voy, dahshat ekan, a. Botirni qara. Туфта narsalar yo'q hammasi. Bitta eshit, eshit. Туфта narsalar yo'q, Senur. Eshit Hammasi. oldim. Ha, одеколон bu, Senur. Туфта вообще. Puli qol. Bo'pti, nima anaqa строительный narsalar olding, aytib chiqaning. Senur yaqinda yana qurilish boshlayapti, o'shanga bir dunyo yana стройматериал to'kdi. Туфта narsalarda. Qaraman, bu Lagomdan такой комплект bu. Lagom, aha, lag'mondek ko'ringan. Такой anaqa дорожный deyiladi. Mana bu Sadoqat rosa maqtagan, esingdami? Nima bu, Такой kapuchinomi? Yaltiradi. Да, ichasan? Magic bu ovqat. Qimmatlatmay tur, ko'rmayapman. Qimmatlatsin. Бомбочка bering. Nima qilaman men buni? Vannaga tashlab, vanna qilasan. Biz kambag'almiz, Senur bilan vannamiz yo'q uyda. Ha, dush kabinkamiz bizda. Vitamin C bu. Mana bunaqa кисточка lar chiqqan, hozir ko'rasan. Bitta olib olasan. Hammasi bor. Qosh bo'yashga ham, ten qilishga ham, pudraga ham, hammasi bor. Xullas, bu har doim Ferrom kosmetikka borganda mana shunaqa ashqal dashqal olib keladi, yangi стройматериал lar. Endi men ja yaxshi tushunmayman, sizlar tushunsanglar, xullas, mana shunaqa narsalar kerak bo'lsa sizlarga ham Ferrom kosmetikka murojaat qilinglar. Emas bu. Ay, aytgancha, men buni ham ishlatib ko'rishdi. Men bir marta ishlatib ko'rgan, результат i bittada seziladi. Faqat haftada ikki marta ishlatinglar, ko'p ishlatmanglar. Men bir lekin oxirgisini oldim, sizlarga qolmagan точно. Bo'pti.